barchangizga assalomu alaykum sizlar bilan hamarqulov Murolam. siz O'zbon TV kanalini tomosha qilmoqdasiz deyarli hozirgi kunda barchamiz kuniga bir marotaba bo'lsa ham panjalarimizni bunday qilib qirsillatamiz to'g'rimi agar to'g'ri bo'lsa kommentariyada ha men kuniga bir marotaba bo'lsa ham panchamni qirsilataman deb yozib qoldiring ko'p odamlar atrofimizdagi odamlar ham o'zimizni oilamizdagilar ham qo'lingni qirsillatma panjalaringni qirsillatma qariganingda qo'llaring qaltiraydigan bo'lib qoladi yo bo'lmasam rus tilidan rus tili qilib aytganda artrit kasalliga uchraysan deyishadi lekin bular hammasi yolg'on bu narsaga ishonib o'tirmang artrit kasalligi qo'lingizni panjalaringizni qirsillatib hech ham Hmm, duchor bo'lmaysiz nimaga bu xrust ya'ni bu qirsillash nimadan paydo bo'ladi sustavlar orasida sustavlar orasida ya'ni ikki suyakning orasida pufaklar bo'ladi pufaklar qirsillatayotgan vaqtimizda shu pufaklar yorilib ketadi yoriladida некий какой то звук tovush paydo bo'ladi ya'ni shunday xuddi shunday da tovushlar paydo bo'ladi endi bul bular foyda или ziyon foydasi yo'q foydasi siz faqat qo'lingizni qirsillatganingizdan so'ng e yumshoq his qilasiz qo'lingizni xolos e ziyoniga kelsak ziyoni umuman yo'q oddiygina pufaklar yorilishi endi sizlar savol berishingiz mumkin bu yer bu narsalarni qayerdan olib bizga aytyapsan deb albatta opisaniyada сылkalarni qoldiraman сылкalarga bosib o'qib chiqishingiz mumkin e va donald trank doktor shu oltmish yoshigacha panjalarini chap panjalarini qirsillatgan ekan va qirsillatib shu naukaga nuqta qo'ygan to'g'risi ko'p odamlar o'ylaydiki hozir qo'llarimizni qirsillatsak keyinchalik qaltiroq bo'lib qoladi yo'q adashasizlar donald tramk oltmish yoshigacha panjalarini qirsillatgan va oltmish yoshida o'zini tekshirganda panjalari qimillamagan artrit kasaliga uchramagan va shu naukaga nuqta qo'yib shobelskiy premiyaga sazovor bo'lgan shobelskiy Şobl premiya bu ham e, nobelskiy premiyani kopiyasi ya'ni zamonalashtirilgani o'ylaymanki sizlarga tushunarli bo'ldi endi yana bir necha odamlar uh, yaxshi ko'radiki bo'ynini qirsillatish va belini qirsillatish adashmasam bu bo'yin bilan belni qirsillatish bu boshqa narsa bo'yin bilan belga позвоночник позвоночник rimiz ya'ni bel suyaklarimiz ular o'ta nozik narsalar bilasizlar pозвоночникni qirsillatgan odamlarni belida grija paydo bo'lishi yo bo'lmasam beli og'rib qolishi bo'yinni qirsillatib o'zim ham bo'ynimni qirsillatib chiqarib olganman ya'ni e, ikkita позвоночникim orasi ochilib qolgan xuddi shunday sizlar ham bo'yin qirsillatishda ehtiyot bo'linglar ko'p qirsillatsa ham bo'lmaydi qo'lga kelsak qo'l bu oddiy suyaklar qo'limiz o'ta mustahkam agar mustahkam bo'lmaganda qo'limiz bilan yumshoq yum, qattiq e, narsalarni ushlab to'g'rimi bo'yinga kelsak va belga kelsak bel bilan bo'yinga ehtiyot bo'linglar qirsillatayotgan vaqtda kuniga bir marotaba balkim agar tolib ketsa qirsillatishingiz mumkin пrивычка qilib olsangiz bu keyinchalik yaxshilikka olib kelmaydi o'ylaymanki sizlarga foydali bo'ldi video rolikim agar foydali bo'lgan bo'lsa layk bosib do'stlaringizni ga yuborishni unutmang kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna tugmachasini ham bosib qo'yishingiz mumkin kelgusi roliklarda ko'rishguncha xayr do'stlar omon bo'ling u zo'rg'a aytib oldima eh?